Assalomu alaykum, YouTube ahli, qalaysizlar? Yangi videoni ko'rib turganlaringdan nihoyat xursandman. Mana, yaxshilab ko'rib olinglar. Давайте TDMni boshlaymiz. To'rttalik to'rtga to'rt. O'zlaring ko'rasizlar hozir, mana. Boshlandi. Hozir bu video olib bo'lingan, men ovoz beryapman. CapCutdan emas, boshqa narsadan. Yaxshi bo'ladi, xullas, shunaqa. Ot, ot, ot. Havom ot voy bilim, otdan ham ot tashlashadi, qayerdan uncha bomba anakonda bo'lib yotishibdi-yu. Endi ular kaysala qildimi, biz ham kaysala o'tamiz endi. Qayta dunyo bu. Ot, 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 ot. Ha, bo'ldi, yaxshi. Faoliyam cho'tga ekan, bilan. Bomba anakonda. Qayerdan otyapti o'sha? Chiqar ekanlarni, chiqar, chiqar, chiqar. Bak, bak. Bak bo'lyaptimi bu yerda? Chiq. O, бля, qaysam. Qays. Oldidan kelib tashlayapti bu shegim. Bir bot ekan. Day, day, day. Voy, бля. Day, day, ot. Ay, bir otdi, dabit qolyapti. Hozir ko'zlarini yediramiz hozir. Mana. Voy, otyapti, бля. Jon tez yetyapti, o'lamashdi. Hozir ko'rsatib qo'yamiz. Oh, voy, крыса, voy, бля. Yediramiz hozir mashinadan. Hozir ko'rsatamiz mashinadan. Yana tavla yedim. Mas, сука, mas, voy, бля, yana mana mashina. Orqadan o'tdi yana. Ot, voy, бля, qiyshayib ketadi mana shu yerdan. Yana mana shunaqa videolarimiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lib, like bosinglar videomizga. Yana shunaqa videolar ko'p chiqadi. Ko'rasizlar, shunaqa videolar ko'p chiqadi dedim. To'ppa-to'g'ri aytdim. Shunaqa bir bot bola bo'lib beramiz. Ah, voy, бля, voy, сука. Voy, бля. Buncha kelyapti bu. Rozi emasman lekin. Ot, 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 ot. Ha, bo'ldi, yaxshi. Kaysalar o'ynashib olishgan emasdi. Atani bizni urishni 25. Eshitdimi? Ha, bo'ldi, yaxshi. Bilsin, David qilyapti. Yana yaqinda stream qilaylikmi ekan degan umiddaman-da. O'sha hamma yo'qmi kommentariyada yozib qo'yinglar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar. Qancha obuna bo'lsak, shuncha ko'payib videolarimiz tez ko'proq chiqadi. Like ham bosinglar, trendga chiqib ketsa ham yaxshi bo'lardi. Videolarimiz M24 ham yo'q. Hozir SP qilamiz. Bo'lmadi, mana shu yerda ataylab biz naqamizda-ku, gapirayotganimiz yo'q. Naqamizda shunaqa bo'ladi-da, o'xshamaydi. Kimda bot? Voy, бля, ko'ysa, ko'ysa, ko'ysa. Yaxshi. Bizlar ham o'tashadi. Voy! Mana kaysa haqiqatdan mana shu odamni tanisalar-ku. Ha, viza tashlab qo'yinglar hozir. Orqadan kelib otgani uchun. Hozir shuncha ko'p gapirdimki, og'zim ham chanqab ketdi. Buning uchun sizlar kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Shuni ko'proq og'zim chanqamidi. Voy, бля, bu yo men otolmayapman, yo u chetda. O'qi tugab qolyapti. Shunaqa ekanda endi qo'ldan ham pand beradi shunaqa vaqtga bizni pastligimizni bilib, shunaqa obunachilarimiz pastligini bilib qiladi. Mana comeback qildik. Bo'ladi u ham. Deymiz endi shu bilan trendga chiqib ketsa, o'zimni o'zim "Vo" deb bo'laman. Kalla. Ot, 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 ot. Mashina ham otolmasam. Ya, shut, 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 shut. Voy, shuncha odam. Ot bilan hammasi mani otyapti. Hozir oldilariga borib yetamiz endi. 38 bo'ldi, yutqizdi shekilli. Bitta kill, bitta kill. Bo'ldi, yutqizdi. Keyingi videolarimiz chiqishi uchun like bosing.